uyqusizlik juda yam og'ir muammo kasal inson sog'lom inson boshiga g'am tushgan inson nimadir nimadandir qo'rqqan inson ishxonasida muammosini yecholmagan inson kredit boshiga tushib nima qilishni bilmagan inson homilador inson qari inson bolalar kattalar o'smirlar o'qishga kirgan o'qishga kira olmagan har bittasini boshida bir kun bo'lsa ham uyqusizlik bo'lishi mumkin ammo uyqusizlik uzoq davom etsa har kuni uyqusizlik bo'lsa har kuni uyqu doriga o'rganib qolgan bo'lsa uyqu dori bo'lmasa qanday uxlayman desa besh kun olti kun yetti kun uxlolmagandan qo'rqib ketgan inson bo'lsa nima qilish kerak uyqu bizning hayotimizni qanchasini egallaydi agar biz to'qson yil umr yashasak mana o'ttiz yil yashaymiz oltmish yil yashaymiz to'qson yil yashaymiz xuddi shunaqa biz kunimizni uchdan birini uyqu bilan sarflaymiz bu degani biz umrimizni o'ttiz yilini o'ttiz yilini uyquga sarflaymiz g'ijimlanganimi yaxshimi bu umringiz bekorga ketyapti degani emas buni g'ijimlash kerak emas degani ya'ni siz uyqudan hayotingizni mazmunini topishingiz kerak uyqu sizni miyagizni bo'shatib berishi tanangizni charchoqlardan qutultirishi barcha organ va sistemangizni yana yangilashi bolalar esa uyquda o'sishini ta'minlashi uchun kerak bo'lgan yagona kuchli imkoniyatdan biri uyqudir uyqu yo'q bo'lsa odam ertasi kuni hech narsa olmaydi miyasi ishlamaydi ko'zi tinib ketadi ko'zi achishib ketadi nima qilishni bilmaydi uyqu sizlikka uyqusizlikka insamniyaga olib keladigan quyidagi sabablarni sanab o'taman ya'ni men uxlamayapman doktor mani uxlatishga dori yozib bering degan narsa qanchalik to'g'ri toruyok, not yoki noto'g'riligini tushunib olishlaring uchun avvalambor uyqusiz kasallarning sakson foizi agar uxlash uchun gigiyenani to'g'ri uxlash qoidalarini somnolog o'rgatsa samnolog Or degani uyqu bo'yicha mutaxassis shifokor degani o'rgatsa o'shani bajarsa uyqusizlarning sakson foizi dorisiz uxlay oladi ammo yigirma foiz uxlay olmaydiganlar kimlar ular shu haqida hozir gaplashamiz demak uyquni psixologik sabablari bo'lsa ular psixologik sababdan qutulsa uxlolishadi bu stresslar travmatik vaziyatlar xavotirli buzilishlar yengil va o'rta darajadagi depressiyalar emotsional kuyishlar ishxonadagi emotsional kuyishlar agar bu psixologik sabablar yo'qotilsa u inson uxlaydi ikkinchi organlar tizimlarining kasalliklariga bog'liq somatik holatlar ya'ni qalqinsimon bezning patologiyasi inson tanasida tungi og'riqlar va boshqa noqulayliklar bo'lishi masalan astma xurujlari aytaylik oshqozon og'rishlari ichi ketishlar bugun meni ichim ketdi uxlamay chiqdim bolamni ichi ketdi uxlamay chiqdi bugun oyog'im og'ridi uxlamay chiqdim kecha oyog'im singandi uxlamay chiqdim ya'ni sammatik buzilishlardan inson uxlamasligi mumkin undan keyingi sabab garmonlar sekretsiyasini kuchayishi bilan o'sha insonni ichidagi holatlarni o'zgarishi krizlar krizlar davleniyяni ko'tarilib ketishi tushib ketishlar holatida ham uyqu buzilishlari paydo bo'lishi mumkin shishlar qandli diabet aytaylik har qanday o'tkir infeksion kasalliklar o'tkazilgan uzoq muddatli xronik kasalliklar endi undan keyingisi reproduktiv sistema bilan bog'liq bu nima degani reproduktiv bu degani insonni tug'ishi bilan bog'liq muammolar Må ko'pincha ayollarda menopauza uh, preminustral sindromlar ya'ni hayz oldi holatlarida uyqusizlikni bo'lishi undan keyin uh, apnoi sindromi ya'ni kechasi birdaniga uh, uxlolmay qoladigan uh, holatga sabab bo'luvchi nafasni to'xtab qolishi uyqudagi apnoya birdaniga nafas to'xtab qoladi o'sha uxlab uyg'onib ketadi uxlolmay qoladi hop undan keyingi yana bir uyqusizlikka olib keladigan holat bu inson organizmida ionlar vitaminlar tizimini buzilishi vitamin b tanqisligi vitamin d tanqisligi temir tanqisligi magniy tanqisligi oziq ovqatda triptofan yetishmasligi yod tanqisligi ham uyqusizlikka olib kelishi mumkin hozirgi jamiyatda bunaqa tanqisliklar ko'pincha bo'lmaydi sababi insonlarni ovqatlanish tizimi anchalik yaxshi shuning uchun bu tanqisliklar sababli uyqu yo'qligi hozir uchramaydi judayam judayam kam foz uchraydi deyishimiz mumkin ruhiy kasalliklar mana ruhiy og'ishish va ruhiy buzilish hamda ruhiy kasalliklarga keldik demak shizofreniya psixozlar qattiq depressiya bipolyar buzilishlar manikal sindromlar генерализованный тревожный расстройство deymiz generallashgan xavotir buzilishlar alkogolizm vahima панicheskiy atakalar giyohvand moddalarga o'rganib qolganda asab tizimini kasalliklari hayotida o'tgan og'ir zarbalar parkinson kasalligi algermiy kasalligi onko kasalliklar miya qon tomirlar kasalligi keyingisi skleroz turmush tarzi bilan bog'liq sabablar masalan stimulyatorlarni ko'p iste'mol qilish kofeini bor stimulyator adrenalini bor har xil energetiklarni ko'p iste'mol qilish kam jismoniy faollik va uyquning tartibsizligi ya'ni kechasi ishlab kunduzi uxlash ham keyingi uyqusizlikka sabab bo'lishi mumkin yotishdan oldin chekishlar spirtli ichimliklar ichishlari kun davomida uxlash ham kunduzgi uxlash ham tungi uyqusizlikni olib keladi xop buncha narsani bizga aniqlab berdingiz qaysi bizda bor aniqlash qiyin ammo bitta narsa bir kilo harakat bir kilo uyquga teng xunuk gapirdim kiloda o'lchab bo'lmaydi ammo sizlar tushunishlaring uchun gapirdim harakat qanchalik ko'p bo'lsa uyqu shunchalik ko'p bo'ladi ammo manga aytishadi men bugun juda ko'p harakat qildim uxlamadim siz asab bilan g'urbat bilan miyangizdagi qo'rquv bilan harakat qilasiz va uxlamaysiz harakat shunday bo'lishi kerakki u sizni rohatlantiruvchi harakat bo'lishi kerak va bugun javob beraman siz uxlaysiz qachonki siz o'zingizni miyangizni tanangizni rohatbaxsh holatini ta'minlagan holda agar harakat qilsangiz yigirma kilometr o'n kilometr besh kilometr yursangiz siz albatta uxlaysiz ana shunisi qiyinda doktor ana shunisi qiyinda a bu miyani tozalab bo'lmasa u qo'rquv ketmasa bu yomon fikr ketmasa ham uxlayman bizga murojaat qiling to'qson beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti oltmish ikki raqamiga albatta uyqungizni tiklashingiz lozim eng katta kuchingizdan biri sizni yaxshi uxlashingiz